خب باشه دیگه. تاگ بعد یک اوش نیمه تو معنی یک قسمه بعد یک اوش یک نیمه va bunu su ko bundan ko ko ancak muhtar ko va ha fark nimada taqdir fikrlaydigan bo'lamiz ishlaysiz to'g'ri ishlaysa miyasi ishlaydi buni ishlaydi ishlaydi miyasi ishlaydi hozir men aytgan vaqtimda sekundamerni yo'qasin tushunarli ha tayyor ha ketdi yo'q edi pauza 5 10 sekund, 5 sekund. Qara. To bu fikrlayman degancha, bu kelib bitta bo'lib ketadi. Qarayapti, qarayapti, to'g'ri. Kelmayapti, fikr bo'lib bo'lib ketadi. Ya'ni buni miya ishlash tezligi bunikidan qaraganda ancha yuqori bo'ladi. Bunda davomi bor, davomini ko'rsatmayman, davomini xudo xohlasa avgustda ko'rsataman. 3-chi paragrafchasi ham bor. Tanqidiy va mantiqiy fikrlar yurgan, doimiy foydaga kirgan kichik tadbirkorchalarni miyasini ko'rsataman. Sudami? Ana shu 3-chi paragrafchasi bor, buni olib kelmadim. O'zim ataylab olib kelmadim. Avgustda kelinglar. Suv miqdori bir xil bo'ladimi? Ko'p bo'ladi kerak bo'lsa. Mana shu bir xil bo'ladi. Mana bu 1 metrli bo'ladi bu ham. Mana qarang, bu 10 sekundda, bu 5 sekundda, mana bunisi undan ham kam sekundda bo'lishi mumkin. Agar og'zingizga taqdir fikr bersangiz. Demak, suvni har tomondan qilib turasiz. Demak, suvni endi tushunib olasiz. Avgustgacha aylantirib tursak yetadi. 5 sekund.